Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Demak, biz bugun Sariosiyo payshanbasi Qo'yzi bozoridan arada 2 metr masofa bo'lsa ham ekranni yorib yuboraman, ekranga sig'mayman deydigan Surxondaryo barakali hisori qo'zilarimizni do'stlar sizlarga tavsiya qilish bilan narxlarini, bozor narxlarini yoritib beramiz. Sizlar esa mana shundaygina bir necha daqiqalik videolar ortida katta mehnat turganini hisobga olib, like tugmalarini bosib, bir necha daqiqangizni ayamasdan kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishlaringiz mumkin. Demak, narxlarni so'raymiz va barakali hisori qo'ylari guruhimizga a'zo bo'lasizlar. U yerda biz sizlarga bor haqiqatlarni, u yerda misol uchun bunaqa chorva guruhlari ko'p, aldab sotadiganlar bor, mana buni otasi, mana buni bolasi deb mashinniklar bor. Bizda guruhda bor narsani o'sha kim aldaydi, kim aldamaydi, barini topib ko'rsatib, qo'ylar haqida, kasalliklar haqida, qo'ylarni tarixi haqida, hammasi haqida tomosha, juda zo'r qiziqarli ma'lumotlar ketyapti. Guruhga a'zo bo'lishni unutmaysizlar. Opisiyada va kommentariyani boshida zakrepit qilib qo'yaman. Shuna kommentariyada fikr bildirganingizga kirgan paytingiz barakali hisori qo'ylar ko'k silka chiqadi. Shuna bossangiz to'g'ridan to'g'ri ulanadi. Yoki lotinchada poiskdan Telegramdan yozsangiz ham chiqib keladi. Xo'p, aka qani uni egasi? Sizdanmi aka? Aka sizdanmi? Bizdanmi. Nechta hozir buni soni? Nechta edi o'zi? 28 ta edi. Nechta qoldi? 10-12 ta qoldi. Nechi bilan sotildi aka, shuni ayting. 3.5 million. Eng pastchi 32 dan. Buni ham hozir ichida o'sha 3.5lik 32lar bormi hozir shuning ichida? Xuddi shunaqa sharoitda juda zo'r. Aka, bular necha oylik hozir? Dekabrskimi? Dekabrski. Demak, 9 oylik. 9 oylik. Yuk chamaga qayerda yaylovini yeb kelyapti hozir bular? Qishtutdan, mashallah, juda zo'r. Ota-bobolarimiz ham mana shu nima deydi? O'sha tog'dan kelgan paytda qo'zini suyib yeyishganda, lekin hozirgilar bu narsaga e'tibor bermayapti. Lekin mana shu tog'dan kelgan paytda, mana shunday qishtutdi, mana shunday yaxshi yaylovlarni o'tlab kelgan payt bitta qo'zini suyib yesangiz, bu bilasizmi, juda katta immunitet, juda yaxshi kuch beradi. Chunki bu yaylovda eng yaxshi giyohlarni, eng toza o'tlarni, eng yaxshi toza pokiza joylardan yurib kelyapti. Lekin ko'pchilik mana shu toza pokiza mana shu immunitetga boy go'shtni olib suyib yemasdan bekorga qancha dori darmonga ham qancha sarflashyapti-da. Hozir dori darmon iste'mol qilish ko'payib ketdi. Lekin mana bunday toza mollar olib yeyinglar. Dala sharoitida, tog' sharoitida urgan, mol yurgan mollarni, sog'lom mollarni olib go'shtini yeyinglar, mana baraka topasizlar. Organizmga qanday foydasi bor? Zo'r aka. Aka, qanchada yuki bor o'zingizni chamaysiz aka? Aka, qanchada yuki bor qo'zilarimizda? Bilmayman, 50 kilodan chiqib. Yo'q, 50 kilo yo'q. 50 kilodan yo'q. Aka, malol olmang aka. Aka, malol olmang. Men ham muxlislar uchun, birov uchun, xalq uchun yuraman aka. Malol olmang gapimni. To'g'ri tushuning aka. Mayli, gapimiz sal malol kelganga o'xshaydi. Barakasini bersin. Mayli, ketdik ko'zlarimizni. Bor 30 kilo, 30 kilo plus minus yuklari bor, 30 kilo plus minus. Siz ham malol olmaysizmi? Aka, sizniki bundan ham zo'r ekan-ku. Sotildimi? Qanchadan? Shuni ichidan sotildimi? Yashang, tanlab olindimi? Qanchadan olindi aka? 3 million 200 dan. Hammasini? 3 million 250 dan. Shuni hammasi olindimi? Aka, gap bo'lishi mumkin emas aka. O'zi ham shu 30 kiloni tevasidagilarni terib-terib olibsiz-da. Hammasi 30 kiloni tevasidagi qo'zilar og'ir keladi. Juda zo'r. Kim oldi aka buni? Siz oldingizmi aka? Qanchada yuk chama ko'rdingiz shularga? Go'shtini qanchadan ko'ra olasiz o'zingiz? Zo'r. Teppa aka, 30 dan teppa. Bor, nima qilasiz? Darchi boqasizmi bularni? Boqamizmi? Yashang. Juda zo'r narxga olinibdi akalar. Qo'zilarni kattaligini qaraysizlar, bo'ylari hammasi 80 ni urib turadi. 80 ni 78 80 da bo'ylari ham. Eng past ham 75 dan teppa bo'lsa kerak, eng past ham. Mana qo'zilar 9 oylik natija do'stlar. Hozir jivoy vesiga hisoblaganda ham qo'zilarimiz qanchadan keladi? 70 kilodan keladimi qo'zilar? Kelib qoladi. Jivoy ves 70 kilo. Agar mana xolis odamlar ishtirokida gapiryapmiz, chunki biz ustida turib gapiryapmiz do'stlar. Xolis odamlarni, bo'lmasa odamlar deydi, "Yo, shoshma, nima deyapsan?" deydi noto'g'ri aytsak.
70 kilo bo'lsa ham endi 9 oyga natija. Gideta shu 8 kilodan dala sharoitida yurib semiryapti. Odamlar uyda boqib ham bunaqa semirtira olmayapti. Bu Surxondaryo hisori qo'zilari edi do'stlar. Demak, biz ketdik. Videolarda davom etamiz. Bunaqalari har joyda ham, hamma joyda ham topilmaydi. YouTube'da. Ya, YouTube'ga chiqadi aka, Asrul Donayev kanalidan o'tib tomosha qilasiz. O'zi sotib olasiz-a? Qayerdansiz o'zi? Jarqo'rg'onlik mana obunachilarimiz. Asrul Donayev kanaliga a'zomisiz? Bo'ldi. Yashang aka. Mana kanalni ko'rib kelgan bo'lsangiz ham aytib bo'lmaydi. Yashang. Bo'ldi. Xo'p, salomat bo'lingizlar. Qarayizlar do'stlar. Nima uchun biz yaxshi, sog'lom mollarni tavsiya qilamiz? Hozir yana video davomida bunga izoh berib o'tib ketamiz. Aka, bular qanchadan bo'ldi savdosi? 25.5 dan bo'ladi. 25.5 dan bozor qildimi? Qildi. Bu 25.5 dan bo'lsa, bu qo'zi bilan buni taqqoslaganimizda buni ancha qimmatroq qilibdi deb aytishimiz mumkin. Chunki sifatida ham, boshqasida ham ancha farqi bor. Uyda biroz yem yeb turgan qo'zilarimizdan edi bular. Xo'p, qani ketdik. Mana bu qo'zilarimizni ham ko'rsatamiz. Ekrandan uzoqlashmaylik. Like bosmaganlar hali ham bo'lsa bosib, kommentariya fikr bildirishni unutmaymiz do'stlar. Qani buni egalari? Yes, salomat bo'ling. Xo'p, sizdanmi? Sizdanmi? Olmaymi? Siz dedingiz. Ha? Mana ham bir video qilaman. Ha, siz ham bitta video qilaman mana, mana. Avjiga umidaga tura. Mayli, mayli, olmaysiz. Bozor yeng mashinaga kap. Ha, unday demang, aka, unday demang. Hazil, hazil o'z o'rniga. Mayli, barakasini bersin. Olmay, ruxsat berilmaganlarni olmaymiz. Bu boshqa bozordan bilmayman, arzongini olib kelib, bu yerga qimmat sotyaptimi, olmayman, olmang deyapti. Mayli, borini olamiz. Qani? Ketdi. Kimdan bular, aka? Sizdanmi? Boy bu odam mı? Yaxshi, savdo qilyapsizmi? So'rayapsiz. A, oldingizmi? 25 dan oldim. Kim oldi? Siz oldingizmi? 25 dan. Qaysi to'dadan oldingiz? Shu to'dadanmi? Mana shu to'dani ichida mana 25 dan olibdi. Hozir qarasam, uje tanlab olganga o'xshaydi. Haqiqatdan bular qo'yda tushunadigan chorvador insonlar. Hozir-hozir. Chorvador insonlar qo'yda e'tibor beringizlar. Turishiga e'tibor beringizlar. Hamma qo'y bunaqa turavermaydi. Elitaga tortadigan qo'ylarimiz. Zo'r olgan-a? Zo'r olgan. Qarang, hisob kitobiga ham ishtiga ham hamma narsasi to'g'ri keladi. Gap bo'lishi mumkin. 2.5 ming. Qanchadan go'sht chamalavonlar o'zingizsa shu turishiga? Shu turishiga qanchadan go'sht qiladi deysiz? Go'shiga. Qiladi, qiladi. 25 ta tayigacha. 20 ham bor. Bor, bor. Lekin darsi kelajagi bor-da mollarimizda. Darsi kelajagi bor, lekin haqiqatdan boqqanda zo'r semiradi. Mayli, barakasini bersin. Mana. Olib boqishga tayyorlashadi. Mana do'stlar, qo'zilar narxlari yengillab qolgan, bemalol kelib olishlaringiz mumkin. Xo'p, mana shuni ham bitta narxlarni so'rab o'tib ketaylik qani. Ayol qo'zilarda baland-a bular. Hozir ko'ramiz. Undan baland. Mana bundan deysizmi? Bundan yaxshimi deyilyapti. Baland deb, baland, baland. Bular baland, yaxshi. Bular ham lekin zo'r ekan, kaltacha, qalincha ekan. Hozir bularni ham so'raymiz. Shunday ekan. Qalin ekan, yo'g'on ekan. Yaxshi, qani? Aka, bular nechta edi ertalab o'zi? 50 ta edi. 50 ta edi. Nechta qoldi hozir? 12 ta qoldi. Nech pullar, nech pulgacha ketdi aka? 3 milliondan ham sotdi. Oldini. 3 milliondan, a? 29 dan ham sotdi, 28 dan ham sotdi. 28, eng past 28 dan? 26 dan so'rayapti. Ha, endi bularni 26 dan so'rayapti. Demak, kattalarini sotgansiz. Nechchi bular 26 dan bermaysizmi? Nechidan bo'lsa bitadi aka? 27 dan bo'lsa oxirgi qolganlari berilishar ekan, lekin yomon narsa qolmabdi. Yomon narsa qolmabdi, qo'ylari ham zo'r, holatlari yaxshi. Mana bir xillar bozorda oxiriga narxni tushishini kutadida. To'g'ri, bozorda oxiriga narx biroz yengillaydi. Lekin yaxshilarini terib ketgandan keyin ichida bunday sal nima deydi, didga o'tirmaydiganlar qolgandan keyin cho'pon ham narx arzon bo'ladi deb beraveradi. Shuning uchun do'stlar, yaxshi mol bozorda oldida yaxshi pulga sotiladi. Tushungan odam tushunib olib ketaveradi. Bozorda oxiriga arzon bo'ladi deb kutib, sal pastroq mol olib ketadi. Albatta, erta uni yeb ichishida, o'zgarishida nimalari bor, ta'siri bor. Badanlari yaxshi, 40 ko'zlar ekan. 40 ko'zlar siz yutqizmaysiz do'stlar. 40 ko'zni olavering, yutqizmaysiz. Xo'p, qani ketdik. Mana bu yerga o'tamiz. Nima bor mana bu yerda? Xo'p, mana, mana bu yerda maydaroq, maydaroq partiya ko'zlarimiz bor ekan. Aka, savdo bir joyda bo'lyapti yo donagami? Bir joyda, bir joyda. Kim so'rayapti bir joyda? Mana aka.
Qizimizdanmi? Yaxshi. Qanchadan so'rayapti? 2.150 dan so'rashadi. 2.150 qildingizmi? Bermay turibdi. Shunda ham bermay turibdi. Qassobga 2.150 dan bermagan bo'lsa qanchada yuki bor aka bularni? 20 kilodan ziyodam eng pasti shu 16-17 kiloli bor. Bitta ikkita. 16-17 kilo ham bor. Bir ikkita bor. 22 ham bor, ha? Shu ziyod. Go'sht qanchadan bo'lyapti? 100 ming, 120 ming bo'lyapti. Ko'zi go'shti. Qassobga ham foyda qoldiring. Zo'r, avvalo shu ishga bo'ladi. Ziyoniga beraman. Ziyoniga ishlaganman, ziyoniga beraman. 150 ming qovroq. Foydadimi? Yo'q, endi qovroq kelish istalovoyda, aka, istalovoy, istalovoy hisobga kirmaydi. 220 ming. Tandir go'shti ham hisoblanmaydi, aka. Sotiladigan go'sht hisoblanadi. Aka, tandirga deb sotsangiz, mayli, tandirga deb soting, aka. Bo'ldi, tandirga siz faqat nimaga sotmang? Shu tandirchilar bilan nimalarga soting faqat? Qovurib beradigan oshxonalarga. Qani, davom etamiz. Juda sotilganmikan, ha? Yo'q, pul sanashyapti. Sizdanmi? 22 dan qilishyapti, urg'ochi qo'zi. Ha, urg'ochi qo'zilar 22 dan qilyapti. Lekin qo'zilar zo'r qo'zilar ekan, yaxshi qo'zilar ekan. Biz kanalimizda urg'ochi qo'zilar qo'ygandik, talab savdo yaxshi bo'ldi, so'raydiganlar ko'p bo'ldi. Hozir qani egasi qayerga ketib qoldi? Shuni nomerini olib qo'ysak. Aka, nechta bu urg'ochi qo'zi? 5 ta. Nomer olib qo'ysak bo'ladimi? Nomer olib qo'ysak. Bu yerda 6 ta-ku, bittasi erkakmi? Yo'q, 6 ta urg'ochi. Ha, 6 ta urg'ochi. Shu qanchadan beramiz aka? Qadargan joy. 22 dan beramizmi? Dastavkasi o'zini bo'ynida bo'ladimi? Hozir men nomer olsam, obunachilarim olsa. Ha, sotildimi? Ha, qanchada? 22. Ha, 22 dan sotilibdi. Vay. 22 dan sotilibdi. Mayli. Nima deymiz? Barakasini bersin deymiz. Boshqachasi demaymiz. Qani, mana ularni ko'rsatamiz. Bular qanchadan bo'ladi, amak? Sizdanmi bu? Bular sizdanmi bu? Sizdan emasmi? Yaxshi. Sizdanmi? Qanchadan bo'ladi bularning savdosi? 22 dan bo'ladi. 22 dan bermadingiz. 22 dan erkak qo'zilarimiz ekan, tushunadi. Nechta buni soni? 10 ta. 10 ta. Yaxshi. Bora sotilganmi? Nechi bilan ketgan shu? 23.5 dan. 6 ta tanlab olgan ekan, yana u qirg'larini olgan ekan. Bular ham yaxshi, zo'r. Urg'ochi qo'ziga talab bo'lyapti. Urg'ochi qo'zilar lekin sotilgan ekan. Mayli, barakasini bersin. Xo'p, qani, ketdik. Mana ularni bitta so'raylik, qani. So'raymiz bularni ham. Hozir shu buvamiz savdo qilyapti. Qaysi qo'zilarni ham bilsa savdo qilib. Bu qaysini so'rayapsiz? Qaysini so'rayapsiz? Mana 25 dan 7 million. 25 dan nechtasini? Ikkitasinimi? Bermayaptimi? Nimaga bermaysiz? Ye, buvani sal hurmat qiling. Ey, duo oling, savdo ham bitardi, ey. Yaxshi, qaysini tanlagan bo'lsalar, qo'zilari yaxshi, yaxshi, yomon emas mana. Bu yerda ham savdolar bitib turibdi. Qaysi savdo bo'lyapti aka, bir so'rab ketaylik. Mana shumi? Qancha? 21 qilyapman, yo'q deydi, 25 ga ham beraman. 25 ga ham bera olmayman deyaptimi? Yo'q, ey, 25 ga o'tib bering aka. Bozorga qarang, ey. Ha, kelishtirib beravering, kelishtirib beravering. Mayli, savdolarini bersin, mana kallalari, garbonoslari ham zo'r ekan. Qisor qo'zilarimiz do'stlar, barakasini bersin. Zo'r narxlar bo'lyapti. Ketdik. Mana, mana uni joni yo'q. Bechora juda arig' ekan. Juda arig' ekan. Xo'p, qani yana davom etamiz videolarda. Mana bular, mana suyagi mayda. Qaraysizlar-da mana. Mana unaqa suyagi mayda. Mana bular misol uchun qoni bir bo'lib qolgan, chachishgan, qon yaqinlik bo'lib qolgan qo'zilarimizda. Mana nima deydi? Qo'ylar bir-biriga yaqinlashib ketgandan keyin qon yaqin bo'lib ketgan ekan, mana oyoq kalta bo'ladi, bel kalta bo'ladi, sifat yo'qoladi, jun sifati yo'qoladi birinchi navbatda. Suyaklar ingichkalashadi, ko'zlar maydarib qoladi, sifat yo'qolgandan keyin endi o'zlaringiz tushuningizlarda nogironlashib boraveradi qo'ylar ham. Mana nogironlashib borgan mana bunaqa qo'yni go'shtini so'yib yegan qayerdayu, yoki mana bunday dadil sog'lom qo'yni go'shtini so'yib yegan qayerda. Mana chorvachilikka mana bu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Mana bular yana nima qilyapti? Kimdir arzon deb olyapti-da, erta bor qo'y qilyapti. Bundan yana bola tug'ilyapti. Shuni go'shtini yeyamiz do'stlar, shuni go'shtini yeyamiz. Lekin sifatli chorvachilikka agar e'tibor bermasak,
yildan yilga. Hozir misol uchun buni istalovga so'yib bersa, mana bu go'shtdagi kasallik bor yoki yo'qligini aniqlab beradi. Lekin buni genetikasi, boshqa mana bu taraflarini hech kim hisobga olmaydi-ku. Lekin mana bunday nogironlashib boradigan qo'ylarni go'shtini yeyish erta bizga qanchalik ta'sir ko'rsatadi. Ilm-fan buni yaqin yillarda menimcha shu haqida ham bir ilmiy ishlar bo'ladi degan umiddamiz. Shunday. Xo'p, mana har xil mollarimiz bor mana bu yerda. Jaydari sifat ko'proq mana bu yerda bular jaydarlashib mana shunaqa sifatini yo'qotgan qo'ylarimiz. Qo'zilar ko'p do'stlar, qo'zilar ko'p, lekin to'g'ri tushuningizlar, vaqtimiz esa cheklangan. Mana shuni ham bitta ko'rsataylik, savdo bo'ladigan ekan. Aka, nechta so'ralyapti savdoga? 2-2tasi. Mana shu 2tasi. Qancha so'ralyapti? 22 dan bo'ladi. 22 dan oladigan odam narx qilib beradigan ekan. Siz qancha deyapsiz aka? 24 dan bo'lsa beraman deydigan ekan. Orasida 200 000 200 000 bor, balkim 100 000 chiqib 100 000 tushib baraka qilishar. Xo'p, qo'zilarimizni go'shtiga to'g'ri kelaveradi. Badanlari yaxshi ekan. Ikkalasi ham erkak qo'zilarimiz. Badanlari qancha bor aka? 20 dan ziyod. Shunday bo'lsa kerak. Shunday. 23, 24 shu atrofida o'zi go'shtni 100 000 aylanib turibdi, lekin qo'zilarda sifat bor do'stlar. Sifat bor bularda. Mana barakasini bersin. Xo'p, mana bozor. Mana aytganimizdek qo'zilar ko'p. Mana. Lekin vaqtimiz cheklangan. Aka, oldingizmi shularni? Ha? Oldingizmi? Oldim. Qanchadan? 5 million so'm. 3tasini 5 million so'mga oldingiz, ha? Mana 3tasini 5 million so'mga baraka qilsa ekanmiz. Ko'chadan ham bo'ladi. Mana, hayda. Urg'ochi erkak. Urg'ochi. 3ta urg'ochi qo'zimiz. Bugun qo'y ancha tashlar. Mana, barakasini bersin. Bugun bozor sal arzon bo'ldi deyapti. Qo'yni holatiga, go'vdasiga, sifatiga qarasak, ha, haqiqatan bozor ancha tashladi va qo'zilarimiz ko'p kirganini hisobiga ham. Xo'p, mana do'stlar, va yana qo'zilarimiz, erkak qo'zilarimiz bular ham. Xo'p, shuni ham bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Bo'yniga ip boylangan. Nima, bular bir joy sotilgani yo'qmi? Sotilgani yo'q. Nechi bilan sotilyapti ichida? Qanchadan? 2060 dan bir joyda qil. O'tgan marta urg'ochi qo'zilarimizni mana shu yigitdan qo'ygan edik. Urg'ochi qo'zilarimiz keyin qanchadan ketdi aka? 2800 dan berdik. 840 dan bir joyda. Yashang aka, mana. 2840 dan bir joyda beribdi. Men yana so'radim, yo'q ekan, uyda yo'q ekan. Lekin yana bo'ladi Asror aka. Dedi, sizni chaqiraman deyishdi. Bularni bitar joyi nechi bo'ladi? Erkaga hammasi. Qanchadan bitadi bular? Bular joyi. Qadalik. Qanchadan? 2 million. 2 milliondan bo'lsa beraverasiz. Ha, 2200 dan bo'lsa. 22 dan. 22 dan bo'lsa, ha, lekin 40. O'zlari 40. Albatta, puxlik boshqa, 40 deyamiz, junlar sifatini aytyapmiz. Bu bilan uni ancha farqi bor. Mana. Mana ularga ham o'taylik qani. Mana ular ham yaxshi hisori qo'zilarimiz, ular ham katta-katta. O'zi buyog'i, o'zi bozorda mana shuni noyabr ham bor, dekabr, yanvar, fevralgacha tug'ilgan qo'zilarimiz bozorga chiqqan va savdolari bo'lyapti. Durus. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Aka, qanchadan baho qo'yildi bularga, jiyan? 2.5 dan savdo baho qo'yildi. Savdolari qanchadan bo'lyapti? Ba 22.5, 23. Sotilishi bo'lyapti. Moliga qarab 20, 22.5, 23 gacha savdolari bitib sotilib turishgan ekan. Yaxshi erkak hammasi. Badanlari ham yomon emas. Badanlari ham yaxshi. Qaysi oydagi bular? Dekabrmi bular? Dekabr, yanvar shu atrofida ekan. Barakasini bersin. Mana do'stlar, mana buni ko'rsatdikmi? Mana, nima bo'lyapti bu yerda? Qani aka, mazkur. Mana men baraka beraman deyapti. Qancha savdo bo'lgan ekan bilmaymiz. Hozir so'raymiz. Barakami? Qanchaga?
2650'dan bo'lsin. Nechtasi? 2tasi 2650'dan. Qaysi chiqaring qani? Urg'och erkak. Erkak ana shu odam qaraysiz, ey mana odam sarkan belidan urib qolyapti mana. Kattaligi aytoringizda qancha uzoqdan olyapti. Mana, mana ushlagan odam qaraysiz, qo'zirani odam qayerdan kelyapti mana. Katta katta qo'zir. Bu qancha go'sht chamaladi desaga so'yaman desangiz. Go'sht do'konda turadi. Yashang. Bu gap ham to'g'ri lekin, bu gap ham to'g'ri. Sifatli zo'r. Bu bola biladi, bu bola qo'y olishda biladi. Zo'r sifatlarini tanlab oldi lekin. Yaxshi, mana bu shoxi bor. Qaraydi, bitta narsa aytib ketaylik. Ko'zi shoxi bo'ladi, bu tushib ketadi. Tushib ketadi. Ko'zilarda o'zi bo'ladi, qishkichkinigina bo'ladi. Keyin sal nima qilsangiz, o'zi tushib ketadi. Yo, uni olib tashlasangiz ham o'zi tushib ketadi. Ana shunday barakasini bersin. Ko'zlarimiz zo'r ekan mana. Mana do'stlar, shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Barchangiz tinchlik xotir